tibbiyot sohasida olib borilayotgan islohotlarda xodimlarga bo'lgan e'tibor va bugungi kundagi berilgan imkoniyatlardan demak biz shifokorlar to'g'ri foydalanishimiz kerak va bu bizga yana motivatsiya bo'lishi kerakki islohotlarni chuqurroq yana olib borishga. Mana ma'lumot uchun aytib o'tmoqchimanki, prezidentimiz mana shu vazifaga kirishgandan bir shifokorlar doim e'tiborda, shifokorlar tayyorlash tizimi, tibbiy ta'lim tizimiga juda katta e'tibor berdilar va juda chuqur islohotlarni boshladik. 2017 yildan boshlab mana kadrlar tayyorlash oliy ta'lim tizimida o'qishlar 7 yildan 6 yilga qisqartirildi. O'quv dasturlari ko'rib chiqildi. Shu bilan birgalikda birlamchi tizimda shifokorlarga katta e'tibor berildi. Umummalar shifokori tayyorlash tizimi oila shifokorlik tayyorlash g'oyasiga aylantirildi va joylarda birlamchi tizimda faqatgina umummalar shifokorimiz 5ta tor doiradagi mutaxassislar ham demak xizmat ko'rsatishi bugungi kundagi aholiga tibbiy xizmat ko'rsatishni juda yaqinlashtirish, ya'ni fuqarolarimizga tibbiy xizmat ko'rsatishni, demak tibbiy servisni yaqinlashtirish. Qolaversa mazmuni jihatidan mana oila shifokorlik poliklinikalarini moddiy texnik bazasini kuchaytirilishi, shifokorlarni malakasini oshirishga bo'lgan e'tibor juda keng amalga oshirilyapti. Yana eng asosiy ta'kidlab o'tishim kerak, bugungi kunda tibbiy ta'limda xizmat ko'rsatgan mana shu o'qituvchilik faoliyati bilan shug'ullanayotgan pedagoglarimizning maoshini keskin oshirilishi so'nggi mana shu 5 yil ichida qariyb 4 barobarga oshdi va maoshlar bugungi kunda qoniqarli darajada, ya'ni shifokorlarimizni tayyorlash uchun jonkuyar mehnat qilayotgan o'sha pedagoglarimizning xizmatiga katta e'tibor deb o'ylayman. Albatta o'ylaymanki, shu islohotlar o'zining natijasini beradi. U yaqin orada bizni tibbiyotimiz ham o'sha xalqaro doirada raqobatbardosh bo'ladigan, ya'ni zamonaviy diagnostika davolash usullarini joriy qiladigan bir yaxshi tizim, ya'ni takomillashadi deb o'ylayman. Qolaversa mana ixtisoslashtirilgan markazlarni, viloyatlarni, tumanlarda ularning filiallarini ochilishi. Qolaversa mana shu yuqori texnologik jarayonni talab qiladigan operatsiyalarni shu tumanlarni shifoxonalarda amalga oshirilishi bu bugungi kundagi chuqur islohotlarning natijasi deb o'ylayman. Mana sir emas, 5 yil 6 yil oldin juda ko'p fuqarolarimiz davolash diagnostika uchun Hindistonga, boshqa Rossiya davlatlariga chiqib juda ko'p sarmoya sarflab, qiyinchilik, sarsongarchilik bo'lardi. Bularni keskin oldi olinyapti. Birgina mana transplantologiya, organlarni transplantatsiya qilish bo'yicha bajariladigan ishlar bunga juda ham ko'p keskin natija berdi va bugungi kunda buyrak transplantatsiyasi, jigar transplantatsiyasi vatanimizda bemalol amalga oshirilyapti va eng asosiysi kadrlar tayyorlashga katta e'tibor berildi. Mana muhtaram prezidentimizni bergan topshiriqlariga binoan mana shu 2022 yildan boshlab barcha oliy ta'lim muassasalarining bitiruvchi kurs talabalari hozir amaliyotga va ishga taqsimlandi. Ya'ni joylarda shifokorlarga bo'lgan ehtiyojni qoplash uchun bitiruvchi kurs talabalarimiz borib, o'sha mahalliy shifokorlar bilan birgalikda ustoz shogird tizimi orqali aholiga yordam ko'rsatishda faol ishtirok etyapti. Bu juda ham keskin, ya'ni inqilobiy qaror bo'ldi va men o'ylayman, albatta bugungi kundagi talaba shu yuqori kursi, bitiruv kursida, ya'ni o'zi yashaydigan joy o'zi birga tug'ilib o'sgan fuqarolarini muammolarini bilish va u yerda bo'layotgan tibbiy jarayonlarda ishtirok etishi o'qishni bitirib ishga kirishgandan keyin bevosita tayyor shifokor sifatida faoliyat yurishiga katta zamin bo'ladi va ularni masofaviy darslariga katta e'tibor berilyapti. Shu nuqtai nazardan men o'ylaymanki, shifokorlarimiz bugungi kunda berilgan nafaqat imkoniyatdan, balki ularga berilayotgan o'sha mukofotlardan, taqdirlashlardan bu katta motivatsiya oladi va albatta xalqaro doiraga olib chiqishga harakat qilamiz deb o'ylayman.